Toshkent shahrida O'zbekiston Eron biznes forumi o'z ishini boshladi. 19 sentyabr kuni forum doirasida 200 dan ortiq ikki davlat tadbirkorlari bilan B2B uchrashuvlari o'tkazildi. Mazkur tadbir mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalarni mustahkamlashda yana bir imkoniyat bo'lishi kutilmoqda. Tadbir davomida investitsiyalarni jalb qilishning istiqbolli yo'nalishlari hamda ustuvor tarmoqlarda O'zbekistonning investitsiyaviy salohiyati va tayyor loyiha takliflari to'g'risida taqdimotlar namoyish etildi. Ikki mamlakatlar o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlar raqamlarda ko'rsatib berildi. Xususan, shu yilning yanvar-avgust oylarida o'zaro savdo hajmi 314.7 million dollar, eksport 105.9 million dollar, import 208.8 million dollarni tashkil etdi. Bugungi kunda yurtimizda Eron sarmoyasi asosida 268 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Ulardan 121 tasi qo'shma, 147 tasi xorijiy korxona hisoblanadi. Tog'kon sanoati, farmatsevtika, metallurgiya sanoati, qishloq xo'jaligi va ishlab chiqarish sohasini deyarli barcha sohalari vakillari kelgan. Eron davlatini shuni aytish mumkin, u yerda ishlab chiqarish ancha rivojlangan va bizni biznes vakillarimiz ular bilan iqtisodiy munosabatda, ular bilan malaka oshirish va birga ishlab chiqarishni jadallashtirish bo'yicha kelishuvlarga ham erishilmoqda. Namoyishga albatta sobiqa to'lani dore. Biz neft, gaz, dizel, suv, elektr toki bilan bog'liq sohalarda xizmat ko'rsatamiz. O'tgan yil noyabr oyida Turkmanistonda ko'rgazmamizni tashkil etib, turkman xalqiga xizmatlarimizni taklif qilgandik. Kelgusi yil fevral oyida ushbu ko'rgazmani O'zbekistonda o'tkazmoqchimiz. Ya'ni ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik munosabatlari doirasida o'z xizmatlarimizni O'zbekiston aholisiga ham taklif etishni maqsad qilib turibmiz. Ma'lumot o'rnida tashrif doirasida 20 sentyabr kuni Xiva shahrida O'zbekiston Eron qo'shma biznes forumi o'tkaziladi.